$1000 bilan Jack M3. Bundan tashqari Jack M4 hamda Jack M3 avtomobillari Toshkent Motors Xorazm filialida 10 xildan ziyod bon sifatida qiymati $300 bo'ladigan podarkalar sizni kutmoqda. Eshitdingizmi? Toshkent Motors Jack kompaniyasining O'zbekistondagi rasmiy dilleri maqomiga ega bo'ldi. Endilikda Jack GS6, Jack G7, Jack GS8 krossoverlari, sedanlari hozirda Toshkent Motorsning barcha filiallariga yetib kelmoqda. Shu jumladan Toshkent Motors Xorazm filialida ham ularni topishingiz mumkin. Eng muhimi hamyonbop narxlarda, aksiya baholarda. Toshkent Motors Xorazm filialida Skladda ham Jack M3 xohlasangiz oq, xohlasangiz qora ranglardan. Bundan tashqari elektromobillarimizdan Beijing Kai X3 Pro TM brendi ostidagi TM1 avtomobillar bartovoylarimiz ham bor. Xo'p, boshlang'ich 50% berib, qolgan 50%ini 12 oyiga bo'llab to'lash imkoniyati bor. Ustiga foiz bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q, foiz bo'lmaydi. Bu endi halol narsa savdoga kiradimi singlim? Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminimi o'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi Ko'xna Xorazm viloyatiga yetib keldik. Toshkent Motors kompaniyasini Xorazm filialiga. Xo'p, ko'rib turibsizlar avtosalonning ichiga biz bu yerdan bo'layotgan yangiliklarni sizlarga ko'rsatib o'tish maqsadida yetib keldik. Xo'p, yangiliklar bor. Toshkent Motorsning Xorazm filialiga xudo xolasa hozir menejerlar bizga chiroyli ma'lumot berishadi. Mani o'ylashim bo'yicha sizlarga ma'qul keladi degan umiddaman. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsa, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishiga hammalaringizga nasib rizolansin deb qolamiz. Keling, ko'ring, ma'qul keladigan bo'lsa, avtomashinalarni xarid qiling. Taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Qani videoga marhamat. Toshkent Motors kompaniyasini Xorazm filiali. Avtosalonimizga yengil avtomashinalarimiz tayyorlaridan bor. Xo'p, bizga hozir menejerlarimiz chiroyli qilib ma'lumot berishadi. Ichkariga kirgandan keyin elektromobil desangiz, elektromobil, benzinlik mashinalarimiz ham bor. Assalomu alaykum singlim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p, Bek Buxoro kanalining obunachilariga Toshkent Motors kompaniyasining Xorazm filialida qanaqangi avtomashinalar bor va qanaqa yangiliklar bo'lyapti, shular haqida bir chiroyli tushuntirib o'tsangiz va undan keyin to'lov usullari qanaqa bo'lyapti, kredit, naqd, rassrochka, halol nasiya, bulardan qaysi birlari bor? Shular haqida bir ma'lumot olish uchun keldik. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum Bek Buxoro kanal obunachilari. Men ismim Umida, sotuv bo'yicha menejer bo'lib ishlayman Xorazm filialida. Xo'p, bizda hozirda Jack hamda BYD elektromobillari, shu jumladan minibuslarimiz ham bor. Tanishtirishni birinchi sedanimizdan boshlaymiz. Jack G7. Bu avtomobilimiz 1.5 turbo motorga ega bo'lib, metan propan 100% tushadi. Balonlari 18lik yumshoq. Almashtirish shart emas. Salonlari kojadan, rul, multirul, avtoparkovka va boshqa start-stop boshqa qulayliklarga ega. Cruise control ham mavjud. Xo'p, avtomobilning salon qismiga e'tibor beramiz. Xo'sh, cruise kontrollari, media kontrollari hammasi ruliga joylashtirilgan. E'tibor beramiz o'rindiqlariga. Perforatsionni kojalik terlatmaydiganlar. Korobkalari, avariyanki chiroqlar, nimalari, knopkalari, avtomashinamiz start stopda zavod bo'ladi. Xo'p, avtomashinamiz monitoriga e'tibor beramiz. Monitor shunday joylashtirilganki, bir skromni qilib, bir chiroyli qilib, hech qanaqa xalaqit bermaydigan qilib joylashtirilgan. Tarpedalariga e'tibor beramiz. Tarpedalarimiz yumshoq kojadan ishlab chiqarilgan. Avtomashinamiz saloniga hech qanaqa ortiqcha shumlar bo'lmaydi. Oynalarimiz knopkada, ko'rib turibsizlar. 4 talasi ham knopkada boshqariladi. Tamda lyuk mavjud. Xo'p, avtomashinamizga lyuklari ham mavjud. Xo'p, polnosti e'tibor beramiz. Diskli tormozli sistemada avtomashina oldi va orqa balonlariga. Bagajimizga keladigan bo'lsak, bagajimiz juda ham keng. Endi o'zbekchilikka singdim bir bozor bo'lgan paytga yuk bozordan bir oziq-ovqat narsalar olgan paytga bemalol sumkalarni terib qo'yib bemalol kelamiz. Xo'p, endi bu avtomashinamizga aytib o'tganimizdek metan o'rnatsa bo'ladi va propan o'rnatsa bo'ladi. Avtomashinamiz motori turbina motor 1.5lik, to'g'rimi? Ha, 1.5lik turbo motor. Endi Toshkent Motors kompaniyasi bu avtomashinalarga necha yil garantiya beradi? Bilamiz, Toshkent Motors kompaniyasi Jack brendini rasmiy O'zbekistondagi dileri. Xo'p, menimcha sizlarga arzon bo'lsa kerak, boshqa nimalarga qaraganda, sotadigan joylarga qaraganda. Sababiki, rasmiy dilerga servis bo'ladi, garantiya bo'ladi.
va avtomashinaning narxi arzon bo'ladi. Sababki, birinchi qo'lligi uchun. Xo'p, shu garantiyalarimiz, servislarimiz bor, to'g'rimi? Albatta. Hozirda Jack G7, Jack G8, Jack G6 avtomobillariga 12 million so'mlik chegirma ketyapti. Undan tashqari, bu avtomobillarimizga 3 yilgacha garantiya berilgan. Servis xizmatlarimiz mavjud, zapchastlari ham Toshkentda hozirda mavjud. Bundan tashqari ko'p qulayliklar va bonus sovg'alar ham mavjud. Xo'p, to'lov usullari qanaqa endi bular? To'lov usullari naqd yoki avtokredit qilsa bo'ladi. Avtokreditga 2 yildan 5 yilgacha o'rtacha 25.5%dan 31%gacha. Hozirda hamma banklar ishlashyapti, hamma bank chiqaradi. Xo'p, bilamiz endi shot spravka bo'ladigan bo'lsa, avtomashina birlamchi bo'ladi. Birlamchi. Birlamchi, ikkilamchi emas, birlamchi avtokreditga oladigan bo'lsak, menimcha oylik to'lovi ham kamroq chiqsa kerak. Albatta. Kim ikkilamchiga qaraganda, ikkilamchiga ozroq ko'p chiqadi. Sababiki u ikkilamchi bo'lgani uchun. Bu birlamchi avtokredit bo'lib chiqadi. Xo'p, avtomashinamiz tan narxi nechi pul bu? Jack G5mi? Jack G7. Avtomashinamiz aslida o'zining tan narxi 304 million so'mga kelgan. Oldin skidka bo'lib 50 million skidka qilindi va 267 millionga tushgan edi. Yana 12 million skidka bilan 253 million so'mga tushirildi. Hozirda tan narxi 253 million so'm. 253 million so'm. Aha, 253 million so'mni sanasak agar yarim soat olib chiqib keta olamizmi? Albatta, yarim soat ichida hamma ishingizni bitkazib olib chiqib ketishingiz mumkin. Agarda kredit qilib olaman desangiz, 30% oldindan to'lov qilasiz. Keyin qolgan summani 2 yildan 5 yilgacha o'rtacha 25.5%dan 31%gacha xohlagan bankingizdan olishingiz mumkin. Bu endi yillik stavkasi. Ha. Yillik stavkasi. Xo'p. Aytib o'tdik, avtomashinamiz tan narxi 253 million so'm nalichida bor. Endi buni oq va qora ranglardan bor, to'g'rimi senga? Albatta, oq va qora. Ikkalasidan mana o'z salonga kiritib qo'yilgan, bunisi oq, bunisi qora. Kimga qanaqa yoqadi, o'zingiz tanlov, o'zingiz qo'lingizga tanlagan avtomashinangizni yarim soat ichiga naqd pulga, menimcha yarim kunlarga avtokreditga chiqarsa bo'ladi, to'g'rimi? 4 soatlarga. Albatta. Shunaqa. Xo'p, keyingisi qaysini ko'rsatamiz obunachilarimizga? Keyingi mashinamiz Jack GS6 krossoverlar oilasiga mansub. Xo'p, motori 1.5 lik turbo metan propan 100% tushadi. Balonlar 18 lik. Old qismiga keladigan bo'lsak, oldi splashnoy. Polni yonadi. Bunga monoqush to'liqligicha yonadi, to'g'rimi? Albatta. Xo'p, avtomashinamiz oldi qismlariga e'tibor beramiz. Oblisovkalari o'ta bir chiroyli va go'zal ishlab chiqarilgan. Xo'sh, o'rtasida Jack brendi tushirilgan. Xo'p, avtomashinamizga 360 kamera bor, to'g'rimi senga? Albatta, 360 kameralar bilan ta'minlangan. Avtomashinamizni kattaligi jihatidan qaysi avtomashinaga tortib ketadi? Bu avtomashinamiz Trekkerdan sal katta, Captiva'dan ozgina kichikroq. Ha. Xo'p, keling endi shuni bir avtomashina salon qismini obunachilarimizga ko'rsatib o'taylik. Xo'p, diskalarini e'tibor beramiz, mana sizlarga diskalarini ko'rsatib o'taman. Zavodskoy liti saka diskada. Buni ham balonlar yumshoq, sotib olgandan keyin almashtirishingiz umuman shart emas. Ha. Salon qismiga keladigan bo'lsak, salon qismi koja. Dinelarimiz elektronik, monitorlarimiz bu yerda, rulimiz multirol, kurs kontrol hamda multimedia tugmachalariga ega. Xo'p, avtoparkovka, ruchnoy i bu yerda bezprovodniy zaryadka, keyin barimiz sovutadi. Yozning kuniga albatta zo'r ichimliklar solib qo'ysak, konditsioner ishlagan paytga bu ham sovutib beradi, to'g'rimi senga? Albatta. Korobkasi shaybali ekan ham buni? Ha, albatta shaybali korobka. Xo'p, avtomashinamizga e'tibor beramiz torpeda qismlariga. Kojalik, yumshoq mana ko'rib turibsizlar. Bu yoq tomonlariga esa zavodskoy naqsh tushirilgan akva printlarimiz. Eshigimiz apshipalariga e'tibor beramiz. Mana chiroyli holatga yumshoq kojadan ishlangan, plastik emas, montaj mana shu yerlargacha kojadan ishlab chiqarilgan avtomashinamizni ichki apshipa orqa o'rindiqlarini ham ko'rib o'tamiz. Orqa o'rindiqlari ham keng, ajoyib. Nima deydi? O'tirgan paytga passajirlarimiz hech qanaqa siqilib qolishmaydi va o'zlarini komfort holatda manzillariga borib olishlari mumkin.
Xo'p. Xo'p, avtomashinamizni yon tomonlardan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Kattaligi jihatidan Tracker avtomashinasiga tortib ketadigan va Captiva'dan ozroq kichkina avtomashinamiz. Trackerdan katta va Captiva'dan ozgina kichkinaroq avtomashinamiz. Shahar territoriyasiga avtomashina chiroyli moslasha oladi. Shahar ichida ham bemalol harakatlansa bo'ladi. Xo'p, endi bu avtomashinamizni tan narxlari nech pul? Va qanaqa chegirmalar ketyapti bu avtomashinamiz uchun? Bu avtomashinamizning tan narxi hozirda 12.5 million so'mlik skidkada 314.800.000 so'mni tashkil qiladi. Hozirgi summasi. 314.800.000 so'm. 800.000 so'm. Undan kamiga ham, ko'piga ham yo'q. Xo'p, kanalimiz nomidan kelgan obunachilarimizga kompaniya tomonidan endi bilamiz avtosalon. Agar narxiga tushirilmasa qo'shimcha sovg'alar bilan sovg'alarimiz bor. Sovg'alar bilan sizning kanalingizdan Bek Buxoro kanalidan kelsa. Xudo xolasa sovg'alar bilan yuborishadi aziz obunachilar. Salonni o'ziga mana shu yerga sovg'alarimiz tayyor. Mana ko'rib turibsizlar va ehtiyot qismlari ham mana shu yerga bor. Bemalol kelib, ishlagan texnika buziladi. Qanaqa sizga ehtiyot qism kerak bo'ladigan bo'lsa, shu yerni o'ziga bor bo'lsa, tayyor olib ketasiz. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, zakaz asosida Toshkentdan keltirib beriladi. To'g'rimi singlim? Albatta. Xo'p, endi benzinlik avtomashinalarni ko'rdik. Endi bir nima deydi? Elektromobillarimiz bormi? Albatta, elektromobillarimiz ham bor. Men sizga hozir yana bitta krossoverimiz Yuan Plus. Ha, bumi? Albatta. Aha. Yuan Plus bitta zaryadkada 510 km bosib o'tadigan o'rtacha kattalikdagi krossover, ya'ni chempionning ukasi, xalq tilida aytganda. Xo'p, zaryadlash vaqti yarim soat. Agar uy sharoitida zaryadga qo'yadigan bo'lsak, nech pulga taxminan zaryaddan to'ladi? Uy sharoitida zaryadga qo'yadigan bo'lsangiz, 20 ming so'mlik to'p bilan 10 soatda bemalol zaryadlanadi. 20 ming so'm, 20 so'm miqdordagi pul bilan to'k bilan 10 soatda to'ladi. 10 soatda to'ladi va sizga 510 km bosib o'tadi. Agar nima demoqchiman, uyimizga kechqurun ishdan keldik. Xo'p. Zaryadlab qo'ysak, ertalab uyg'onguncha avtomashina zaryad olib tayyor bo'lib turadi. Albatta. Xo'p, keling shuni bir salon qismlarini ko'rsatay edik. Avtomashinamiz kattaligi jihatidan chempiondan ozgina kichkinaroq. Ha, albatta. Sababi chempionning ukasi. Ha. Xo'p, balonlariga e'tibor beramiz. Balonlarimiz yumshoq. 18 o'zi radnoy saket diskasida razmer 18 da. 360lik kameralar mavjud. 360 gradusli kameralarimiz mavjud. Xo'p, tom panorama. Albatta. Tom panorama. Rul, multirul, kurs kontrol hamda multimedia tugmachalariga ega bu ham. Salon kojini ko'plab komfort qulayliklariga ega mashina. Bu ochilib ketmasmi ekan, tak. Xo'p. Eshiklari ham, salonlari ham o'zgacha uslubda yasalgan, bezprovodli zaryadka joylarga ega, konditsionerlari ham juda ham boshqacha uslubda. Xo'p, bu yerda monitor, oynalarimiz, mana shu hamma yerda chiroqchalar, sensorli chiroqchalar. Так, bu yerlarimiz mana juda ham chiroyli. Mana shuni ochishingiz bilan chiroq yonadi, yopishingiz bilan o'chadi. Ayollarimiz uchun juda ham yaxshi bu. Eshiklari ham mana juda ham zo'r yasalgan. Mana bu yerlarda bo'lsa gitaralar, ko'ngil ochish uchun, zerikmaslik uchun. Bu ishlaydimi gitara? Ishlaydi. Bundan tashqari barimiz bu yerda mikrofon, bu yerda karaoke, mashinada karaoke ham mavjud. Mikrofonni bu yerda zaryadga qo'yasiz. O'rindiqlar ham absolyutno zo'r ekan, singlim. Albatta. Bu eka koja bo'lsa kerak, manimcha. Qo'yib, elektron sidina mana. Ha, elektron sidina. Xo'p, elektronni sidena. Tablosiga e'tibor beramiz. Avtomashinamiz o'zining tablosi bir kichkinagina, jajjigina tablo. Aslomli tablo mana bu, to'g'rimi singlim? Albatta. Barcha funksiyalar mana shuning ichida. Albatta. Avtomashinani qanaqa sozlash kerak bo'lsa, hammasi shuning ichiga. Qanaqa funksiyalarni ishlatish kerak bo'lsa, shu orqali ishlatsa bo'ladi. Xo'p, avtomashinamizni xavfsizlik yozuvchilari nechta singlim? Bitta, ikkita, uchta, jami to'rtta. Bu yerda 5-6. Orqada ham bor. 7-8, jami 8-ta. 8-ta xavfsizlik yostiqchalari bilan jihozlangan. Xo'p, endi bilamiz, BYD birinchi navbatga xavfsizlikni
birinchi o'rinda qo'yadi. Shu sababdan yo'st xavfsizlik yo'stchilari ham avtomashinaga nima deydi, o'rnatib qo'yilgan. Ilon bo'lmasin, bo'lgan momentga shu ham insonni hayotini saqlab qoladi. Rullarga e'tibor beramiz, rullar ham anchagina chiroyli, o'ziga xos dizayn bilan ishlab chiqarilgan. Mana. Xo'p, avtomashinamizni endi orqa qismlarini ko'rib o'tamiz, salon qismlarini. Orqa eshiklarigacha ham gitara bor ekan, asingmi? Albatta, orqa eshiklarda ham bolalar uchun. Mana, avtomashinamiz salon qismlari orqa o'rindig'i. Bagajga kiradigan bo'lsak. Mana bu yerda zaryadka hamda mikrofonlar mana shu qurilgan ichida hammasi. Ha. Bagaj ham. Bu ham mijozga qo'shib beriladi. Albatta, qo'shib beriladi. Bo'z sovg'alarimiz mavjud. Mana avtomashinamizni orqa yukxonasini ko'rinishlar azizlar. Xo'p, bilamiz, elektromobilga zapaska bo'lmaydi. Xo'p. Yaxshi. Endi buni narxlari necha pul? Xo'p, qanaqa usullar bilan masalan to'lash imkoniyatlari bor? Rassrochka, halol nasiya, avtokredit, bo'lib to'lash, naqd pul ko'chirish va plastikda bormi imkoni? Juan Plus uchun ham, elektromobillarimiz uchun ham faqatgina avtokredit hamda naqd mavjud. Aha. Naqdga 28 ming dollar kreditga ham shu summada chiqadi. Oldindan 30%. Agarda davlat ishida ishlasangiz, unda 20% to'lov bilan chiqarishingiz mumkin avtomobilni. Boshlang'ich 20% bilan-a? Albatta. Davlat ish haqi kerak bo'ladi. Boshlang'ich 20%iga. 30%dan to'laydigan bo'lsak, bez ish haqi bitta pasport bilan olsak bo'ladi. Albatta, bitta pasport evaziga olishingiz mumkin. Xo'p, endi O'zbekistonning 12 ta viloyatidan kelib turishini avtokreditga xaritsak bo'ladimi? Albatta, bo'ladi. Xohlagan viloyatingizdan kelib turib, xohlagan bankingizdan olib ketishingiz mumkin, to'g'rimi? Bir soat ichida bemalol iloji imkoni boricha bank ishiga ham yordam beramiz. Ha. Mutaxassislarimiz bank nimasiga ham, ishiga ham o'zlari yordam berishadi. Masalan, mijozni o'zlari tashab qo'yishmaydi. Albatta. Shunaqa. Xo'p, bu ham Jag J 7 sedan avtomashinamiz. Xo'p, bu yon tomonda esa o'zimizni Jag M3 va Jag M4 mikroavtobuslarimiz. Xo'p, singlim, bular ham tayyor nalichida bormi? Albatta, nalichida ham bor. Bundan tashqari bu mashinalarimizga skidka ketmoqda. Jag M3 hamda Jag M4 sotib olsangiz, Xorazm filialidan 12-13 xildagi sovg'alarimiz bonus sifatida beriladi. Bonuslarimizga asosan nimalar kiradi? Chexol, polik, 40 litr benzin, tonirovka, tumanka va boshqa filtr, faralar, o'shalar kiradi. Buni xohlagan rangimizdan bor, tayyor nalichiga. Tashkent Motors kompaniyasining Xorazm filialida nalichiga kelib, shu kunning o'ziga olib kelsak bo'ladi. Albatta, bir soat ichida olib ketishingiz mumkin. Xo'p, ana endi avtomashinalarimizni bir salon qismlarini ko'rsatamiz va narxlari bilan tanishtirasiz. 9 o'rindiqlik M4imiz va 11 o'rindiqlik M4imiz narxi necha pul? Jag M3larimiz narxi necha pul va Tashkent Motors kompaniyasining Xorazm filialini skladda qanaqangi yana mikroavtobuslar, minivanlarimiz bor, shulardan bir to'liq ma'lumot bersangiz. Oldin sizlarni Jag M3 bilan tanishtirib o'taman. Jag M3 motori 1.8lik atmosferni, 9 kishilik, o'rindiqlar yumshoq, tak metan propan tushadi. Aha. Salon qismlariga o'tsak bo'ladi. Balonlar 15lik, kichikroq. O'zini radnoy 8-kishiga. Albatta. Xo'p, nechta o'rindig'i bor haydovchidan tashqari? Haydovchidan tashqari 8 o'rindig'i bor. Damazdan katta va qulay. Xo'p, bizda yana keyin USB portlari, podstakanchiklar, o'rindiqlar ayrı ham ayrim hamda bemalol yotqizib yoki o'zingizga qulay qilib to'g'rilab ketishingiz mumkin. Kondisionerlari bor. Kondisioner ham, pechkalar ham bor. Hammasi. Hammasi joy. Hammasida xavfsizlik kamarlari mavjud. Elementlari bor. Avtomashinamizni B kategoriya bilan hayday olamiz. Albatta, B kategoriya bilan haydash mumkin. Avtomashinamiz salon qismlariga e'tibor beramiz. Oldi salon qismlari. Haydovchi va yonidagi passajir uchun ham kondisionerni shaxtalari bor. Korobkamiz mexanika. Ko'rib turibsizlar, oldingi salon qismlari.
Mana o'ylashim bo'yicha avtomashinamiz o'rindiqlari yumshoq, hech qanaqa noqulaylik tug'dirmaydi va mana bunaqangi monitor bilan zavodskoy monitorlari bilan kelgan. Deflektorlarga e'tibor beramiz. Deflektorlar ham chiroyli holatda o'rnatib qo'yilgan. Xo'p, kattagina tarpeda va bejviy va qora rangda ishlab chiqarilgan. O'yinlarimiz knopkada, avtomashinamiz ko'p abzorlarni chiqarganmiz, mumkin ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Ko'rmagan bo'lsangiz, Bek Buxoro kanaliga shu Jack M3 va Jack M4 larimizni video abzorlari chiqarib qo'yilgan. Xo'p, keyingisi esa bu Jack M4 imiz necha o'rindiqligi hozir mana shu. Jack M4 imiz ham hozirda 9 o'rindiqlik, 9 o'rindiqlik haydovchi o'rindig'i bilan birgalikda M3imizga qaraganda komfort, qulay mashina. Motori 2lik turbo, remenli Toyota. Remenni 60 ming yurgandan keyin almashtirish tavsiya qilinadi. Ha. Bitta minus tarafi shu. Sepli emas ha bu. Sepli emas. Jack M3 sepli. Sepli ha. Bunga Jack M4 ga remenlik 60 ming kilometrga tavsiya qilinadi. Remen va natajnoylari almashtirish. Ha. Balonlari 16lik. Salon ichki qismiga kelsak bo'ladi. Tumankasi o'ziniki. Zavodskoy o'zini tumankasida. Diskalarni mana e'tibor beramiz. Xo'p. Avtomashinamizning orqalar o'rindiqlari ham bor va oldingi o'rindiqlari bilan sayt tanishtirib o'tamiz. Mana. Rulimizda kurs kontrol hamda multimedia tugmachalariga ega. Xo'p, rasxotiga keladigan bo'lsak, 9-10 litrgacha rasxoti. Bu yerda monitorlari zavodskoy bu ham pechka, konditsioner, hamma qulayliklar bor. Xo'p, yana elektro oyna ko'targichlar barimiz ham mavjud. Korobkamiz mexanika. Albatta. Mexanika. Xo'p, avtomashinamizning oldingi qismlarini aytib o'tdik. Mana oynada, oynalarimiz knopkada ko'tarib tushiriladi. Va ana endi orqa o'rindiqlari. Orqa o'rindiqlari ham kattagina keng, yorug' avtomashinamiz. Hozirda tonirovka tortib qo'yilgani uchun o'zgina qora qorong'i ko'rinib turibdi. Atak avtomashinamiz salon qismi o'ta yorug' avtomashinamiz. Qo'yish ko'rib turibsizlar. Sam glavni уже yoz kelyapti, konditsioner kerak bo'ladi. Konditsioner shaxtalari bor. Mana bu yerlarga esa ana Jack Motors'ni o'zini logotiplari tushirib qo'yilgan. O'rindiqlarimizga e'tibor berasiz. O'rindiqlarimiz hammasi joy-joyida. Bu avtomashinamiz B kategoriya bilan hayday olamiz. B kategoriyaga hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Oddiygina eshigimizga ham mana shunaqangi nimasi. Eshikni ochgan paytingiz ushab qoladi, emish tushib qolmaydi. Buni qilib tortasizda keng yopasiz eshikni. Eshik yopilib ketmasdan. Yosh katta onaxonlarimiz, otaxonlarimiz va ayollarimiz chiqayotgan paytki eshik o'zidan o'zi kelib yopilmaydi va nima noqulaylik tug'dirmaydi. Blokirovka bo'ladi o'zi, tortgandan keyin yopiladi. Xo'p, endi buni 11 o'rindiqligi va 9 o'rindiqligini narxlari necha puldan? 9 o'rindiqli M4 imizning narxi 23 ming dollar. M3 imizning narxi 19500 dollar. 9 o'rindiqlik, 11 o'rindiqlik narxi farqi bormi, farqi yo'qmi? 11 o'rindiqlini ham, 9 o'rindiqlini ham farqi yo'q. Ikkalasi ham 23 ming dollar. Ikkalasi ham bir xil narxda. Endi manimcha farqi ikkita o'rindiqda bo'ladi. Albatta. Ikkita detskiy sideniyasi bo'ladi, ochiladigan. Shuni hisoblang. Ha, yig'ib qo'yiladigan sideniya. Ha, yig'ib qo'yiladigan. Unga D kategoriya kerak bo'ladi. Bunga endi Tashkent Motors kompaniyasi qanaqadir bir eshitishimiz bo'yicha nima deydi, bonuslami? Albatta, hozirda jaklarimizga M3 hamda M4larimizga skidka ketmoqda. Aynan shu oy oxirigacha faqat. Hop, skidka bonus doirasida bizda 12-13 xildan ziyod sovg'alarimiz mavjud. Bularga asosan hop, chexol, polik, tumanka, tonirovka, 40 litr benzin, radar, hop, zadnik kamera i boshqa bir ko'p sovg'alarimiz kiradi. Mayda-chuyda hammasi, nima kerak bo'ladigan bo'lsa shu mashinaga hammasi kerak. Hammasi bor. Bonus sifatida qo'shib beriladi. Bundan tashqari, hozirda Jack M3 ni 2000 dollar to'lab olib chiqish ketishingiz mumkin salondan. Avtokreditga. Mana avtokreditdan 2000 boshlang'ich 2000 dollar bilan bitta pasportga. 2 yildan 5 yilgacha.
Bizda Toshkent Motors kompaniyasida Toshkent Motors Xorazm filialida sifatda ham Jack Image xohlasangiz oq, xohlasangiz qora ranglardan. Bundan tashqari elektromobillarimizdan Beijing Kai X3 Pro TM brendi ostidagi TM1 avtomobillar bartovoylarimiz ham bor. Xo'p, bu mashinalarimizni xohlasangiz oldindan 30% to'lovni amalga oshirib, 2 yildan 5 yilgacha kredit asosida, xohlasangiz naliçida, yarim soat ichida bitta pasport bilan olib chiqib ketishingiz mumkin. Xo'p, KX Pro ham bor ekan, to'g'rimi? Albatta. U necha kilometr yurib beradi bir zaryad bilan? Bitta zaryadkada 405 kilometr bosib o'tadi. U tan narxi $27,000. Tan narxi Beijing nechi? Beijing bitta zaryadkada 401 km bosib o'tadi. Buni narxi $22,000. Beijing va Kai X3 Pro larimiz hozirda bo'lib to'lash evaziga ham xarid qilsa bo'ladi. Oldindan 50% to'lovni amalga oshirib, qolganini oyma-oy $1,000 to'lab borish evaziga. Necha yilgacha endi bu? Bu elektromobilimiz Beijingni bo'lib to'lashga xarid qiladigan bo'lsangiz, $24,000 chiqadi narxi. Oldindan 50% ya'ni $12,000 to'lov qilib, qolganini 12 oyga har oy $1,000 to'lab borishingiz shart. Xo'p, boshlang'ich 50%ni berib, qolgan 50%ni 12 oyga bo'llab to'lash imkoniyati bor. Ustiga foiz bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q, foiz bo'lmaydi. Bu endi halol nasiya savdoga kiradimi singlim? Halol nasiya savdo bo'ladi, chunki foiz bo'lmaydi. Albatta. Ustiga hech qanaqa ustama qo'shilmaydi. Yo'q. Shu sababdan avtomashina o'zining tan narxini bir yil mobaynida bo'llab berish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Xullas, yuk avtomashinalarimiz TM1, TM2, TM3larimiz bor. Albatta. Jack M, Jack M4larimiz bor, Beijinglarimiz bor. Xullas, Toshkent Motors kompaniyasining Xorazm filialida skladda mana shu avtomashinalarimiz bor. Agar kimga qanaqa elektromobilmi yoki mana shunaqangi yuk avtomashinamizmi yoki minivanlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, mana ilasim bo'yicha ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsa. Albatta, biz ma'lumot beramiz. Siz xohlagan mashinalar agarda bizda bo'lmasa, Toshkentdan muammosiz keltirib beramiz 2 kun ichida. Mana. Xullas, mana ilasim bo'yicha ma'lumot yetarli bo'ldi.